Nima? Yo, kerak emas. Tur, ko'chaga chiqib o'yna, uylarni yig'ishtirishim kerak. Tur, tur, tur. Varey Yasimon. Bu Varey hali fazolarni zabt etadi. Uch. Zebo, kopta o'ynamaymizmi? Da? Давай, qani koptu? Mana, faqat ozgina naski kerak yana. Oyim bozordan Tetris olib keldilar shunga. Bolalar, man 2 yil yiqqan ketkalarimni sizlarga bermoqchiman. Nimaga? Oyim aytdilar, ko'p o'ynasam mamtimdan rak bo'lar ekanman. Chanqadim, nimadir ichaylik. Men uydan suv ichaman. Ketdim magazindan kola olib ichamiz. Yana sovuq suv ichmassanmi? Qani oldimga kel. Borsam urasdi. Hozir oldimga kelsang urmayman. Alda babur uribdilar-de. Qochishini qara buni hayvon. Ketdim men uydan pomidor bilan non olib chiqmayman. Как раз seni qidirib yuruvdim. Uyga kirib ko'chaga chiqmaysan. Hozir uyda o'tirganda ko'chaga chiqarmordingiz. Shunaqa ko'chaga chiqqing kelganda seni uyda o'tkaztiraman. Yur. Uf, cho'g'i salkam bo'lib qopti-de. Bo'laveradi, pishsa bo'ldi. Pensiyalar keldi, pensiya. Pensiya, buvimga ketdim. Buvijonim, o'zim va jannatim, yaxshiyam borsiz, boringizga shukur, sizni judayam yaxshi ko'raman. Oho, navarangiz sizni juda yaxshi ko'rar ekan, a? Navaram bo'lgandek yaxshi ko'radi. Aytgancha, bu oy sizga pensiya yo'q, shuni aytib qo'y degandim. Nimaga keldim unda? Oling qo'lingizni. Shuncha o'g'ri bo'lib kelib o'tiribman. Jinni ekansiz. Voy, Zebonada seni ichibdi. Bilasizlarmi, yosh bolaga bu narsa qanaqa ta'sir qiladi? Axir bu zo'r-ku, endi odam xohlagan narsani olib beradilar. Qandoq baxt. Nega hamma adalar shom payti ichib kelarkin, a? Obbo, yana ichib keldingizmi? Hech bo'lmasa ro'zg'orga pul olib kelgandirsiz. Bir so'm pulim yo'q. Hammasiga qizimga narsa olib berdim. Zebo, dina pul so'ra senga beradilar. Bo'l, bo'l. Bo'ldi ona qizim. Ha, hamma pul seniki. Mana. Qo'lingni yag'rini qara. Qani yur cho'milamiz. Pul ol bu yoqqa. Yur dedim, tush oldimga. Qaynoq ekan suv. E, bu yag'rini ketqashga bu suv ham sovuqlik qiladi. Sandalga bir soat boshing tiqsang quriydi. Oo, endi ko'chaga chiqarsam bo'ladi? Ruxsat beraman, agar kiyimini kir qilsang oyog'ingni urib sindiraman. Men yangi kiyimimni kiyib chiqdim. Endi quvlashuvchi o'ynaymizmi? Da, men qochaman. To'xta. Oyimdan o'laman. San ketmaysanmi? Oyim murshalla ozgina qorong'u tushsin keyin ketaman. Ko'rinmaydi deyman bular. Как раз свет ham o'chibdi. E, chapillamay podvaldan chiroqni olib chiq. Tur. Mana. Ay, keldingmi? Ha, barakalla. San yana ustingni kir qildingmi? Shoshilmasdan chiq.